Men prodyuser sifatida sizni model qiyofasida tasavvur qilyapman. Siz Italiya, Indoneziya podiumlarida tirs tirs yurib ketayotgan yulduzchasiz. Aftingga qara, chol. Menga hali hech kim yo'q demagan. Bibi, akajon, siz o'sha mashhur prodyuser nima? O'sha vahima qilma, паника qilma, uka. Akajon, men ijodkor bolaman. 15 yildan beri she'r yozaman, lekin hech ko'karmayman. Sizga o'xshagan prodyuser yetmayapti menga, akajon. Menga orzum bor. Men katta sahnalarga chiqib qo'shiq aytmoqchiman. Ukajon, men seni yulduz qilaman. Borimida bor, yo'g'imida yo'q, sinib ketsam ko'nglimiz to'q. Eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar, eh jo'ralar, ey eh jo'ralar. Yashang, Hofiz. Hofiz, молодец. Do'stchalarim, bizni yangi shogird bu. Rahmat, rahmat, ustoz. Sen hozirdan pulga qiziqma, ijodni bosishing kerak. Meni kechir, xato qildim, meni kechir. Kechirdim, jonim. Aka. Ey, стоп, стоп, стоп. Ijod, ha, shogird? Agar kechirgan bo'lsa, buyog'iga kompotchani qaynatavering. Ishlaga omad, choping. Yur, bu yoqqa ijod qilish kerak. Oxirdaginam urma mani, urma mani, so'kmang mani. Nima desang shuni qilaman. Man oxirginam. Qoyil, qoyil. Mana bitta kal, mana ikkita kal, bizni nonko'r shogird kal. Men seni одноразовый бритва nggacha olib beray, kostyum burugingni olib beray. Bironta yulduz bilan duet qilsin desam, sen duet qilyapsan bu yoqda, shogird. Yo, ustoz, jo'rlarim Rossiyadan keldi, shunga bayram. O, Roshan. Так, Rossiyadan kelgan do'stlaringiz uchun 2 soatdan beri vovullayapsiz kuchukday, to'g'rimi? Так, обязательно musofir qo'shig'ini urdingiz, to'g'rimi? Ota-onamni sog'inib ketdim, ota-ona haqida qo'shiqchani ham urdingiz, to'g'rimi? 8 bil ekan. Так, G'aybulla Tursunovda "O'g'ir bo'tdi, yomon botsini" urdingiz, to'g'rimi? Unga hali men patent to'lashim kerak. Так, dolyani urdingizmi? Ha. Ha, u qimmat lekin. Так, итоги do'stchalaringizdan 2800 dollar bo'libdi. Mayli, 1000 bersa roziman. Kim beradi? Men to'layman. Tushunmadim, kim gapirdi hozir? Jo'ramiz telefonda gaplashyapman. Jo'rang qayda? Rossiyada mana. Bu yoqqa ber qani. Sen to'laysanmi, ne? Ha, bugun bank ishlamayapti, ertaga chiqarib yuboraman. Sen meni qulog'imga lapsha osma. Seni qiladi kubini ko'rganman. Ertaga tashlayman deb patent ham berib yuborasan. Rossiyada bo'lsang, hozir bankka borish shart emas. Play Market yoki App Store'da Anjir Payni yuklab olasan. Rossiya nomeringni kiritib, O'zbekistondagi Uzcard, Humo, Visa kartalarga pul yuborsang bo'ladi. Pullaringni naqd pul ko'rinishida ham yuborish mumkin. Rossiyada turib, uyingdagi kommunal to'lovlarni bemalol g'izza-g'izza to'lasang bo'ladi. Tushundingmi? Eng qulay kurslar Anjir Payda. Tez tasha. 2, 3, 4. Shogird soqqa zo'r bo'ldi. Mana seni puling. Tushunmadim. Necha kundan beri orqamdan so'qqa qilyapti. Jo'ralaringizga qo'shiq aytdim, sevishganlarga qo'shiq aytdim, oldingiz o'sha pul. Jo'ralarimni pulni ham oldingiz. Shu bergani shumi endi? Ha, ukajon, endi chichib. Sen biznesmen emassan, sen pulni o'ylama. Sen ijodni o'ylashing kerak. Pulni o'ylagan kuning singan kuning bo'ladi, shogird. Yo'q, haysiz o'zingiz va'da berdingiz, katta sahnalarga olib chiqasiz deb. Как раз bugun seni orzularing amalga oshadigan kun. Bugun sahnaga chiqasan. Rahmat, ustoz, qaysi sahnaga? To'yga chiqasan. Ketdik.